Do'stlar, sizlar bilan bugun Minecraftda выживание birinchi qismda o'ynaymiz. Salom do'stlar, sizlar bilan bugun Breaker 2017 kanali, Breaker Gamer kanali bugun Minecraftda выживание qilamiz. Ismingiz Fidotu? Ovozingiz o'chirib turing. Bugun olmos topishga harakat qilamiz. Qani unda выживание boshladik. Ha, urmang, men sizni urmadim. Bo'pti, men o'tirib. Boshlaymizmi? Ha. Hozir men ularni o'chirib qo'y, qonimiz ochmaydi. Meni ham o'chirib qo'ying. Men de o'chirsam, siz ham o'chiriladi. Shu kimni yozganman shunga. Qani ketdik, выживание boshlashdi. Birinchi daraxt chopib olamiz. Albatta, daraxt chopishdan boshlaymiz birinchi. Biz bilan выживание qilish uchun albatta подписка bosib qo'yib, like bosishni unutmanglar. Minecraft desanglar chiqqan mana shu o'yin. Nechta bo'ldi sizda daraxt? Yettita. Meni 20. A? To'rtta bo'ldi menda. 24ta? To'rtta. Ha, to'rtta. Men 24ta deb eshitdim. G'alati. Ketdi, ketdi. Men hozir buni doskaga Men xullas boshqa men doskaga nima qilyapman? Men iloji boricha ko'proq daraxt olyapman. Bir donam olmos chiqsa ham yutgan bo'lamiz. Uning uchun biz g'or topamiz, желез topishimiz kerak bo'ladi, oltin. Eng oxirida olmos chiqadi. Qani, qani, qilib taxta yasaymiz. Endi men hozir 32 ta cho'pa yasab oldim. Endi yana daraxt yasayman. Endi верстак qo'yamiz. Opam video qilyapti. Ismi Fezo? Sizniki Steve? Ha, to'xtab turing. Hozir, hozir. Uzr, ozgina to'xtatib qo'ydi, ismimni o'zgartirib oldik. Men ismimga qarating. Qani siz mana Fezotlar. Hozir men siz ismingizni yozdim. Uy. Uy. Angel Gamer. Angel Gamer. A, nima buni taxta yo'q? A? Taxta yo'q, daraxt topib oldim. Mana daraxt. Men chopdim uni. Hozir men qo'y o'ldirib kelaman. Kravat yasagani. Menga ham qo'shib o'ldirib keling. Bitta ekan o'zi o'zimga yetadigan. Mana kel. Ikkita uronni o'ldirar ekan. Nimada o'ldiryapsiz? Qilich? Qilich yasaysiz bir zumda. Ha? Men hali bitta Men sizdan birinchi boshlab bo'lganman. Men narsa yasaganim yo'q hali bir. Tezroq bo'ling. Xo'p, endi bularni taxtaga aylantirib olamiz. Yo'q, 3 minut bor. Tum tirim, tir tirim, tum. Nasıl bir tak buldum. 24 ta 16. Ha, tezroq. Hop, endi buni narsalar yasashni boshlaymiz. Crafting table deb qo'yib. Hop, bitta kirka yasayman. Uka, Bo'pti. Bo'ling. Hazillashmay, hozir bolta yasa olib bitta. Bo'ldi. Bo'ldim. Men bosh turganingizni alamma oldim. Bosh Men turganingizni. alamam oldim meni. Ay. Bo'ldi-chi. Ketdik, g'or Bo'ldi, topamiz. g'or topishga. Qaysi? Mana ismimga qarab keling. U? Opa, Ha? Menchi nariga dadam telefon. I, avval yo'q o'chirlardi ya. Yo'q. Yo'q, keling men orqamdan. Qani? Mana. Kuznetsa. Kuznetsadagi narsalar teng bo'lishamiz. Hammasini oling, bitta ham qoldirmasdan. Bitta ham qoldirmasdan oling. Bo'lishamiz aytib qo'ying. Uy. Nimalar chiqdi? Nimalar chiqdi? Nimalar chiqdi? Olma желез. Bitta желез, bitta olma. Menga ham tashin narsalaringizni. Yo'q. Oh my. Uka, toshi. Bo'pti. Men ham narsa topsam Keling, bo'lishaman. daraxt mayiga chiqing. Tomga. Sekin. Ana yerdan sekiring. Mana, sizga o'rgataman. 1 2 3. Ko'rdingizmi? Qayerga tushdingiz siz? Siz boshqa yerga tushib ketibsiz. Mana, sizga chiqib beraymi? Chiqib, mana kelib turing. Chiqib bering. Shop. To'xtang, to'xtang. Sizniki tepada emasmi? Mana shu yerdan turib. Yo'q, to'xtang, mening eslolmay qoldim. Hozir. Futbolga bordik. O'g'lim bilan bozorga bordik, bozorlik qilib keldik deb. Ketdi. Men nima bilan Men. maqtanaman? Hozir men ham o'zim ham chiqaman, kutib turing. Hoppa, men hozir olma tashlayman sizga uchta. Oddiy olmami? Sen qayerdan bilasan? Yana nima olasiz? Har narsani A, bitta желез. Qani ko'rachi? Tug'ar. Yo'q, hoy. Bo'pti. Negaki Ketdi. Rahmat shunga. Qishloqdan afsuski ketishimiz kerak. bizga e'tibor bermagan. Yana bir uylarni qarab chiqaylik. Bu kerakli narsa bo'lib qolishi Bo'pti, mumkin. lab olamizmi? Uy, uy, boy. I boy. Boy. Maqa keling, boy topdim. Ochki topib olib, mazzami? Mazzami? Qochinchi? Mazzami? Bitta men uylarni qarayman. Ne qach. Boram deb bosasan. Bunaqa uylarda yo'q bular. Turib kelamaysan. Deymi? Bunday jicha kattaroq uylarda bo'ladi. E, mana eshigi qani? Ha, tushundim. Ha, bo'ldi, topdim. Oppa. Sog'lik tinchlik bo'lsin. Manga qarang, odamlar, odamlar, eshitmasin demanglar. Ola bola. Nega hayajonlanyapman? Odamlar, odamlar, Yana qiz bo'ladi. E, qaydasiz, bitta joyda turib turing. Qiz ekan deydi. Men daraxtlar ustida yuribman. Shuncha Menga qarang. keyin kimgadir E, berib o'lib ketib qoldim, tushib ketib qoldim. Yoningga kiradi. O'tirib oling. Qo'lingdan oladi. E, uylar tekshirmay ko'raylik. Bu Minecraftda ne uylar tomida yuraman. Bo'pti, hop ketdik. Ketdik. Yuring, ketdik bo'pti. Men orqamdan yuring. Men sizni muzlatib yuboraman, aytib qo'yay. G'or, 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 g'or. Ishonmayapsizmi? G'or emas u, lekin tosh ololmaymiz. Ha, uch dona tosh. E, Bitta men bitta oldim. kirkaga. Men ketdim, haqiqiy g'or topdim men. Yolg'on gapiryapsanmi? Yo'q, dadasi rostdan o'g'il deyishdi. Ana, ishonmasangiz kirib Qanisi sigida? Hozir, hozir. Men avtomobil yutib olay. Menga ha, ko'rdim. Mana shu yerda. Nima, bir qop tilla topib oldim. Ham mana shu kirkan singuncha tosh sindiring, tushundingizmi? Ko'mir ham chiqdi. Ko'mir olmay turing. Pastimizda yana shu anaqa g'or bor ekan. Ha, mana moli. Nima deyapti? Mana moli. Rost, oyijon. Doktor aytdi. Mana moli. O'g'il ekan. Voy, Mana moli. Deyman. Menga ham tashlang. Menga ham tashlang. Tabriklayman, o'g'lim. Menga ham tashlang. Menga ham tashlang. Menga ham tashlang. Mustahkamidan. Menga ham tashlang. Rizqi bilan, rizqi nasibalar bilan bergan bo'lsin, bolajonim. Qoching. Uzoq bo'lsin. Menga ham tashlang. Rahmat, dada. Oyijon, ishonmadim. Kirib doktor bilan aloqa qilib chiqdim. O'g'il dedi. E, bo'ldi. Opa, Ha. bitta chetdan narsalar olib olaylikmi? Da. Joylab yurmanglar. Ko'z tegib qoladi, onasi. Tushundinglarmi? Xo'p, nimadir yegisi kerak bo'lsa olib kelaman. Oy, O'lib qoldim. Mayli, oyijon. e, men O'lib qoldim. men ham o'lib qoldim narsalar. Ya, siz ulgurdingiz? He, ulgurdim. Menga kirkaz bo'lsa bering. Topdim. Hozir tosh, uchta tosh. Meni bersak. Oo, oling, siz narsangizni. Men maylarni qaytaman. Nima chiqdi? Qarang buni. Uy, qani sumkangizni yopingchi. Men narsalarimga tegma. Bu meni narsalarim. Menda emas. Meni ham topildi. Qayerda? Tegmang menga, tegmang. Sundugimga qarang. Sundugimga. Telefondan qarang, siz telefon. Hozir. Nima? O'rtog'imni jiyani yutib deb ketdi. O'qitadigan ham bor ekan, olmoslarda. Voy, hamma narsa chiqdi. Keyin men eshikni o'zim bekitaman, keyin u shashib O'tiraman. dedim. Bil dedim, kimi bolasi ekan, bil dedim. Верстак, Ajiyan ekan, pech, deb верстак, kelma dedim, pech. bil dedim. Uy, Endi olishim kerak. Opa. Ne правда? Oo, menda oltin bor, nazarga boramizmi? Ne, albatta. Ne kiyim oli? Ne? Kiyim oldim. Qornim to'ydirib olgan. Oltin kiyinish kerakmidi deymanda. Yo'q. Men tepaga chiqaman. Men chiqyapman. Men ko'ryapsizmi ismimni? Men. Tepaga chiqamizmi? Men chiqyapman. Men chiqyapman. Men ham Siz chiqyapman. bor dedingiz. Men chiqdim. Qaysi siz? Bittaga apparatni Uy, men o'qitaman men. Narsalarimni siz ham o'qitib oling men. Voy, rahmatulloh, zuringiz bormi? E, Uzr-ku. Ha. Ya to'xtating, lazuritimiz yo'q edi, lazurit topdik. Voy, afsuski lazuritimiz yo'q edi, g'orga kirib topib keldik. Hozir Keldingiz. Keldi. Hozir bir narsalarimiz. Опыт imiz yo'q. Опыт. Yana olamiz. Qaytishing qanaqa bo'ladi endi keyin? Afsuski bizda опыт yo'q edi, опыт olib keldik. Opamda afsuski 12. Javobgar bo'lma. Lazurit tashlang menga. Ha, men manimga lazurit qo'ydim. O'zimiz qilaveramiz. Biri опыт ketar ekan. Olti опыт ketar ekan. Ikki опыт. Menga bering, ey. Yo'q, endi qonun bo'yicha Hozir men kamonlarni ham o'qitib olay. Bolalar nafsoniyatga ketgan. Meniki yetmay qolyapti опыт larim. Bo'laveradi-yu. Nafsoniyatga tegib bo'lmaydi ekan. Voy voy voy, meni опыт im yetmay qolyapti. Armiyaga borganda ham Voy, bola bo'ldi, odam meniki yetmay erkalasa qoldi, bir oladi. опыт im qoldi. Oladi-yu. Bo'ldi, menga Menga lazurit tashlang tezroq. Hozir men kiyimlarimni kiyib olay. Hamma Men birinchi maktabda bo'lib mana shunaqa. кирка m qilaman, kiyim qilaman. 8 Iya. ta bola bor menda ham mana shunaqa chach o'stiradi. Lazurit tashlang. Bir kun nima deydi? Payg'ambarimiz ham soch o'stirgan Amal. qiz bola ekanda deydi menga. Ay, kiydikmi? Qilyapsanmi menga dedi. Bitta Menga xato lazurit berdim, tashladingizmi? achchig'im To'xtang, men keldi. kiyib olay. Rosa yomon so'kdim. Kiyib bo'lmayapti menda. Ha, bo'ldi. Endi. O'rtasiga tashlaysiz. Savodsizlarcha fikr yuritadi. Savodsizlarcha fikr. Lazurit. Ona savodsiz. Ha, bo'ldi. Hozir tashaman lazurit. Haqqi yo'q degan ekan, shunga ответ yozdim. Aytga kiringlar. Ayolmisan, erkakmisan? Yuramizsiz. Ay, oling, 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 oling. Sendan bilmadim-u dedim. Oling. Sen Kirganingiz bormi? Sen ham xuddi ashlarga o'xshab Men топор imni o'qitolmadim. Опыт im oz. To'ppa to'g'ri. Опыт im oz edi. 30 ta опыт bo'lgan hamma narsani o'qitib olardik. Bo'ldimi? Hozir past. Ta'limdan tashqari Bo'ldi, опыт ingiz yetmaydi, odamlar yozyapti. Ta'limni ichidagi odamlar Bitta shuni qilaman. oqlab yozyapti. Menga Ikkiga lazurit bo'lingan. tashlang, sizda Lekin опыт ana shu yerda ham ondoq bitta ekan. odam chiqishi kerakda maktabni tartib Voy, qoidasiga bitta nimaga ketarkan. bo'ysunmaydi bola? Aytyapti. Nimani? Просто prezident Bo'ldi, yetmaydi ekan sizga. Prezident Lazurit qo'ysangiz bo'ldimi? Nazorat hech ham qilmayapti. Ha, bo'ldi, bering menga ham lazurit. Men Hozir sabr qiling. Ketuvdi. Meni xo'rligim Кирка ni qilib olay. Direktorni anaqasiga bechora qanaqa holatda qoldi ekan dedim. Keman shu yerga qo'yib turay. Yana u yerda Кирка m milliy bo'lib tursin. turibdi. Maniga- Военное дело o'qish shekilli. Maniga кирка. Ana shu военное дело Tosh o'qituvchisi bo'yiga. gvardiyani qorayu молочный formada turibdi. Bu yerga bu. Va yetmasa ekan mening опыт im. Umuman Ne, yaxshi yetmaydi. holat bo'lmabdi. Odamlar Tashladingizmi? oqlab chiqish Hozir endi kerak, tashlaman lazurit. millar ham oqlab chiqish kerak edi. Millar oqlash Tashlang kerak. lazurit Millar menga. oqlash kerak. Наоборот, Tashlang ustidan menga. kulib издеваться qilib video rolik olishibdi-yu. Haligi ular. jurnalist qizga yozdim men. Tashladingizmi? Sen qanaqa bir Ha, 37 bezbetsan dedim. ekan. Ana shuda. Sen dedim targ'ibotchi bo'lishing haqiqatda Kiyib olay. Yana qo'ying. Ha. prezident qarorini Meniki bo'lmadi. bo'lishing kerak. Siz hamon siz o'qitdingizmi? Ha. Ye! Menda bir опыт im qoldi. Menda ham bir опыт qoldi. Xullas, ketdik, ma'lumot topishga harakat qilamizmi? He. Men botinkam o'qitilmaganda. Mana. Botinkam Sen qarang. aytyapsan, necha santimetr ham Botinkam. deyapsan. Shuni boshqalar bilmaydimi? Biladi. Ana shuni Ma'rif sohasidagilar oqlashmayapti-da. Men topib o'qitolmadim. Olmayapti-da, bolani nafsoniyati. Ey, Ularga yozish kerak. Yuring, ketdik. ketdik. Pedagogikada shunaqa. Fakelimiz bor. Ha, fakelimiz bor. Birinchi menikini ishlatamiz, keyin siznikini. Menikda o'zi yo'q. Qayerga yuramiz? Kamon kerakmi sizga? Nima? Kamon. Kamonim bor. Yo, bor. Menda ikkita kamon. Sizga beraman debdi. Keling, chiqing. Siz Chiqmingiz. Ketdi. Chiqing. Hammasi bir bo'lmaydi. Siz oldin yuring, qo'yib ketasiz. U желез. Ha? Oling. Yonma. Olavering. Olavering. Oling. Tezroq. Kutib turasizmi? Bo'ldimi? Siz желез xo'rmisiz? Biz olmoqchimiz. Qochib turing. Ha? Ko'rinmayapti. Qo'ying, qo'ying. Siz oldindan yuring yo'q. Sadaqayam yo'q demabsiz. Ko'mir shart emas, ko'mir bir stak bor. Menda bir stakam yo'q. Ah, yo'q ekan. Ketdik, kavlab ketamiz to'g'riga. Bo'pti, ketdik, to'g'riga kavlab ketamiz. Siz kavlang birinchi. Opa, siz nari tomondan kavlang, bo'lmasa To'g'riga dedim. Yo'q, pastga bedroqdan keyin qaziylik. Bo'pti, xo'p. Men pastga qazib ketaveray. Men birinchi toshli kirkamni tugataman. Men bitta almazni olganman xolos. Men toshli kirkamni tugataman. Qo'yib ketaveray men. Men Qani, men kirka. Meni kutib turing. Men pastga tushib ketdim. Meni kutib turing. Men bedroqgacha qazib ketishim kerak. Deyapti, boshqa deyapti. Men lavaga tushib ketdim. G'or! G'ar! Kuting meni. Kutmasangiz o'ldiraman. Bo'pti, tezroq sindiring. Bildirgi sinf rahbari tomonidan Qayerdan kelyapsiz? ili Keldik. deyapti. Bo'l, mana keling. Mana g'or. Bitadigan bo'lsa. Uf, suv bormi shu yerda ham? Bu lava. Ularni yelkasiga tashlab qo'yadi. Bo'pti, lava bo'lsa. Желез oling siz. Menga kerak emas. Borib ota-ona Menga ham kerak emas. Keyin qo'ying fakel. Qo'ying, qo'ying. Men sol lazurit ovolaman. Qaytdi. Mana. Ha, oling. Yuravering siz oldinlar. Lazuritlar chiqdi, endi olmasam chiqadi. Redstone. Redstone olaman men. Ah, yana tepaga chiqish kerak. Tepaga? Nima tepaga chiqasiz? O'tirish qilyapti. Yuring. Qayerga chiqyapsiz? To'xtang. Bo'pti, kutib turaman. Men pastga tushib ketyapman. Pastga tushmang, tepaga chiqing. Men fakkellar qo'yib ketyapman shularni orasida. Yoyapman. Yo'yapsan. Oltin olma oldi. Qansiz? Ay, men ham. Ay, men darda ochib bo'lmayapti. Kirib olinglar, Robiya bonu. Ketdik. U uy ham bir xil mana shu uy bilan. Video to'xtating. Mana u o'lgur lavani bekitib qo'yish kerak. Ay, men yana yonyapti. Menga qarang. Ha, olma olyapman. Ye. Bu tomonga o'tkazmaslik kerak umuman. Bo'pti. Qo'ydim men narigi tomonga, narigi tomonga eplab o'tdim. Chiqayotgan joydan, chiqayotgan. Hozir sabr qilib turing. Siz ashaqqa eplab o'tib yopib qo'ying yerda. Bo'pti. Menda tosh bor. Men siz qarang. Ha, bo'ldi. Yopdingizmi? Yo'q-da. Siz menga yo'l ochib turing. To'xtang, kamayaptimi lava? Ha? Yo'q. Blok qo'yasiz siz. Mana shu yerda bikiting. Bos, ketdi. Endi pastga qazib ketamizmi? Yo'q, to'g'riga ketaveraylik, yo'l bir xil. Pastga, men pastga. Yo, to'g'riga ketaylik. Yo'q, siz nari tomondan qazing. Mana, Endi qazish ham imkonsiz. Qochib turing. ma'qul, men yo'l ochdim. Uf, bo'ldi, tushib ketdik. Men pastga ketdim. Opa, siz olmoqda qiling. Meni boshqa kirkam yo'q. Qo'ying aka. Uf. Bitta qo'yaman-da. Men ham yo'q qo'ygan. Už men bedroqqa yetdim. Yo'q. Men sizga qazib turaman pastingizda. Hozir tushdingiz mana bedroq. Siz Tagida желез. Bildim. Yana pastga qazing. Taxta va redstonelarda bor. Oling. Redstone'ni qarang. Yonga qazing, yonga qazing tezroq. Voy. Urib yubormang faqat. Bu tomonga. Men qaziyman. Qochib turing. Men orqamdan ketasiz. Mana. Ye. Men fakel qo'yib ketaveraman. Fakel. Ah, qo'ygan fakelim olib ketyapti. Nima qilib? Olib ketyapti. Ha, siz olib. Nima yo'q? Inventarisi to'lami deyman-ku. Siz olyapsiz. Menda Inventarim to'la ekan. Yo'q. Yer ham chiqdimi? Yo'q, graviy. Tayga fakel qo'ying, sizga fakel tashlaganman. Voy. Bezroq bor-u. Boshqa fakel bormi? Fakel 35 ta. Degan. Orqaga qaytib ketaylik. Men restoran tomonidan qaytib ketaman. Restoran yongan, restoran qarab turgan tomonda. Olmos! Qani, qoch, qoch. Olmos! Menga ham tashlang, iltimos. Mana keling. 3 ta oldim o'zimga. Qoch, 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 qoch. Men qo'y, men olay bularni. Menda olmos yo'q, inventarim to'la. To'xta, olmang! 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 Men olaman. Men endi olmos topdik deganimizda men olmaymanmi endi? Siz oldingiz. Menda yo'q. Menda 4 dona bor. 4 dona. Menda hech qachon yo'q. Bir dona ham yo'q menda. Bo'pti, bitta kerak narsani tashlang, men beraman. Bo'pti. Oling sizga patinka olmosdan. Hozir. Yo'q. Men sizga 4 ta tashlayapman. Bo'ldi, men olyapman. Bo'ldi, men 3 ta oldim. Ketdik. Aytdim-ku. Men kirkam qoldi. Restoran yonida olmos bo'ladi deb. Ketdi, bu yoqqa qarab qazib keting. Oldimga tushing. Men bu yoqdan qazib. Bedrockmi? Meni ko'tirib ol, yana. Oltin. Oltin shart emas. Olaman lekin. Mendan bir stakan olmos bor. Menda izumrud ham bor. Meni ham izumrud bor. Meni izumrud olmos blok ham bor. Sunduq ichidan chiqdi. Bo'ldi, xullas olmos topdik. Biz olmos. To'xtang, to'xtang. Hozir biz tepaga chiqib videoni to'xtatamiz. Tepaga chiqib. Blokingiz bormi? O, lava, lava, lava. Bekling, menda blok yo'q. Voy, qani? Baqirasiz, zo'rg'a. Menda blok kammikin? Kelgan joyimizdan. To'sib turing, men o'tib olay. Qochib turing. Menda qancha blok Men bor? qazib ketaman. Menda bir stak. Menda bir stak 36 ta. Ochib turing. Siz boshqa tomondan qiling. Qayerdan qilaman? Qochib turing. Men o'zim tushgan joydan qilay. Mana shu yerdan xullas men. Nima? Tezroq qo'yib keting, men tez qo'yib keting. Fakel bo'lmay o'l. O'zingiz sindirib yuborasiz ayt. Bildim. Ko'rishim shart emas, tepaga chiqmasam. Nima? Tepamda blok. Iflos. Ata qildingizmi? Yo'q. Men bu tomonda blokim yo'q edi ekan, bu tomonda blok. Chiqdingizmi? Hozir. Orqaga qaytib ketamiz. Ketdim men orqaga. Kutingizni qisib turyapti. Fakellar tomondan yuring. Qani siz endi hisobim buzmaysiz. Fakellar tomondan yuring. Men manaman, yoningizda. Mana. Mana. Uy. Ketdik. Ko'tingizni qisib turing, mana blok topib tashlang. Fakel qo'ygan joyimizda. Ninja florat. Asabim buzilib sms kelaverib. Men lavani bekitaman, o'rnatma, hiyda lava kirib ketadi. Qayerdasiz kutib turing. Lavani yonida, lavani bekityapman. Ketdik. Ketdik. Qayerdan keluvdik? Ha, mana shu yerdan keluvdik ekan, mana. Qani, qani? Mana, meni Hozir chiqib olay, saqlab turing. Ana shu yerdan chiqing. Men mana yerdan chiqaman, jizani qilib. Yorug'likka chiqdimmi? Yo'q. Fakel bor bo'lsa qo'yolmaysiz. Mana shu joyda ketdik. Mana shu joydan chiqardik. Pastga tushib tepaga chiqardik. Hozir. O'zi men tepagadaman. Yo'q. Uy, yur asabim buzmasdan. Bas. Men ketdim. Meni Bo'l, men kutib chiqdim. turmadingiz? Meni kutib turmadingiz? Men sunduqlar joyidaman. Meni kutib turmadingiz? Kiring. Chiqing. Bu yoqqa emas, mana. Qani? Tun ekan bu yerda. Ha, mana qiling. To'xtab turib, hammaga xayr deng. Hammaga xayr va biz olmos topdik. Topdik. Hammaga xayr. Bugungi video yoqqan bo'lsa, albatta kanalga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Hammaga Xayr do'stlar. Albatta video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib qo'yib,